Коронавирус инфекциясын тез ва самарали бартараф итишде карантин қойдыларге қатти амал қылыш лозымныге хар куны оммави ахпарат воситалары ва иштимаи тармоқларда қайта-қайта таъкидланмоқда. Чунки көрилаётган чораларга қанчалик амал қилинса, унинг самараси ҳам шунча даражада бўлади. Ҳозирда масъул соҳа ходимлари томонидан ҳам барча жойларда тушунтириш ишлари олиб борилмоқда. Ўтказилаётган рейдларда карантин қойдаларга қатти амал қилаётган фуқаролар ёки корхона tashkilot va oziq-ovqat mahsulotlari do'konlarini uchratish holati kam bo'lmoqda. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Sanitariya-epidemiologiya osoyishtaligi markazi huzuridagi Davlat inspeksiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi 50qara tumani filiali tomonidan Do'stlik va Amrobod ovul fuqarolar yig'inlarida o'tkazilgan reydda faqatgina bitta oziq-ovqat mahsulotlari do'konida karantin qoidalariga to'liq amal qilingan holda faoliyat olib borayotganligini ko'rib to'g'risi quvondik. Oziq-ovqat mahsulotlari o'rnatilgan rastalarga o'tish oldidan maxsus qoplama yordamida to'siqchalar o'rnatilgan. Antiseptik va tibbiy niqob hamda qo'lqoplardan foydalangan holda mijozlarga xizmat ko'rsatmoqdalar. Bir so'z bilan aytganda esa ushbu do'konda karantin qoidalariga amal qilingan holda ish olib borilmoqda. Inspeksiya xodimlari tomonidan ovullardagi barcha oziq-ovqat do'konlarida ham karantin qoidalari bo'yicha yana bir bora tushuntirish berildi. Karantin qoidalariga amal qilish avvalo har kimning o'z salomatligi uchunligi, ayniqsa aholi har doim tashrif buyuradigan oziq-ovqat mahsulotlari do'konlarida ish olib borayotgan bitta ishchida virus aniqlansa, bu yerga tashrif buyurgan boshqa fuqarolar va ularning oila a'zolari sog'ligi ham xavf ostiga qo'yishi mumkinligi shuning uchun doimo karantin qoidalariga amal qilish lozimligi alohida tushuntirildi. Machakingizni ko'zga tushirmaydida, qurib qoladi. Shuni qilasiz, undan keyin shunga bir stol qo'yasiz, bir odam qo'yib, ichkariga odam kirgizmaysiz. Stoldan mana yerdan sirtdan o'tasiz keyin. Reyd davomida ayrim tadbirkorlarimiz karantin qoidalariga amal qilmasdan, ya'ni maxsus to'siqcha va qoplamalarsiz, antiseptik vositalardan foydalanmasdan faoliyat olib bormoqdaligi aniqlandi. Reyd davomida ovuldagi deyarli barcha do'konlarda bo'lar ekanmiz, ularning ayrimlarida oziq-ovqat mahsulotlari yonida kiyim-kechak va boshqa turdagi tovarlar ham birgalikda sotilmoqda. Oziq-ovqat mahsulotlari bilan aralash turgan kiyim-kechaklarni ko'rib, do'konlarda sanitariya-gigiyena qoidalariga qanchalik amal qilinayotganini ko'rish mumkin nazarimizda. Bu do'kon egalariga inspeksiya xodimlari tomonidan tushuntirishlar berilib, birinchi navbatda sanitariya-gigiyena qoidalariga amal qilish lozimligi tushuntirildi va karantin qoidalari bo'yicha ogohlantirish xati berildi. Reyd davomida yana bir holat. Ayrim bir oziq-ovqat mahsulotlari do'koni bilan birga kiyim-kechak do'konini faoliyatini yo'lga qo'ygan tadbirkorimiz bizningcha kiyim-kechak do'konlari faoliyatiga hali ruxsat berilmaganligi to'g'risida eshitmagan ko'rinadi. Yoki buni bilsa-da karantin qoidalarini mensimasdan kiyim-kechak do'konini bemalol ochib qo'yibdi. Do'konlarimda ruxsat yo'q edi. Yo'q, produkt yangi, yemen qo'yib qo'yibmiz. Ushbu tadbirkorimizga inspeksiya xodimlari tomonidan yana bir bora tushuntirish berilib, kiyim-kechak do'koni yoptirildi va ogohlantirish xati berildi. Reytimiz davomida faoliyatiga hali ruxsat berilmagan tadbirkorlik turlarini davom qildirib, karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzgan tadbirkorlarimiz ham aniqlandi. Shu o'rinda yana bir bora aytib o'tish lozimki, belgilangan tartib qoidalariga bu kabi tarzda amal qilmaslik natijasida nafaqat o'zimiz, balki boshqalarning ham sog'ligi xavf ostida qolishi mumkin. Rasulbek chaqirasida hech kim topmagani sababli karantin pechatini bosib ketganda o'zini topib, sog'liq inspeksiyasi orqali xabar qilamiz. Shunday ekan, karantin va sanitariya-gigiyena qoidalariga qat'iy amal qiling. 50qala tumanida bu kabi targ'ibot tashviqot ishlari davom etadi.